Qara, qanchalik go'zal osmon. Tepadan ko'ray dema, axir chetdan ham chiroyli. Shu ahvolda yotish senga mosmi? Men bilaman, bu balolarni vahimasi bir oylik. Bilasanmi, qanchalar go'zal Baku? Hali yuramiz ko'chalarni zo'rim bosib. Bu hayotda shusiz ham g'alva ko'p. Kel, o'ylama, yurakda baxtga ham o'rin qolsin. Kel, barcha qiyin temalaringni yopgin bir pastga. Men esa barcha treklarimni quvonchli qilay. Balki ularni eshitib ko'ngling topgandir taskin. Sen uchun kulgili bo'lsa, mayli, yiqilay. Kel, shu xayollaringdan ozod bo'l bir zumga. Bu oqqan daryo sengacha sensiz ham oqqan. Qoldir azoblaringni, dur, yo'lga to'ldir sumka. Qamalmagin sira to'shakdagi sensiz qamoqqa. Kim motor 7/24, hech qachon egilma, tur, dardingga yengilma ko'r. Hali yaxshi kunlaring ham bo'ladi, ishonching dardingga malham bo'ladi. Urar motor 7/24, hech qachon egilma, tur, dardingga yengilma ko'r. Hali yaxshi kunlaring ham bo'ladi, ishonching dardingga malham bo'ladi. Bu hayotimiz xuddi loto. Aniq bizniki bo'ladi jekpot. Hali urib turganda motor, orzularing uchun terminatordek bo'l. Bilasanmi, niyatlar yetar osmonga uchib borib. Sen uchun dorini kuchlisi umid ekan. Ko'rsatib qo'y ularga kuching borin. Va bugun bu yerda drama bo'lmaydi degin. Mayli, senga kerakmas hech nima, kerakmas mulk. Charchadim deya boshlamagin g'alayon. Agar yashashga topmasang mazmun, qara, onang qanday go'zal ayol. To'g'ri, menga gapirish oson, lekin oson emas darding oldida ojiz bo'lish. So'raganim, iltimos, osmon, kerakmas bizni bejiz bo'lish. Baraka motor 7/24, hech qachon egilma, tur, dardingga yengilma ko'r. Hali yaxshi kunlaring ham bo'ladi, ishonching dardingga malham bo'ladi. Baraka motor 7/24, hech qachon egilma, tur, dardingga yengilma ko'r. Hali yaxshi kunlaring ham bo'ladi, ishonching dardingga malham bo'ladi.